Qadrli tomoshabinlar. Ha, mana. Mana, hurmatli ginekolog aka taqib boshladi. Yakkabog' ishlaganini bermasin. Shunday. Asal havoz degan ekan. Suyutga suyut qo'yib beramiz. Gap bilmaydi-da bu. Millating nima qovchin? Ne qovchin emas. Ya bu qovchin-da. Yo, men aytyapman. Shunaqa firma orasida shuyut molga shuyut urug' qo'yilyapti deb gapir. Ha, bo'ldi. Hep domillangni ham, seni ham. Ha, bo'ldi. Efirga chiqasiz. Efirga chiqasiz, hali. Ya aytib bo'laman, to'kiga keyin efirga qo'yib o'tirmayman uni. Ha, endi Bitta charaq aytib qo'ydi. Arshbomda ozgina borda endi baribir, nima deysizlar endi. Mo'man sog'ingan. Ha, mo'man sog'ingan. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rayotgan bo'lsangizlar, Да, bilatay. Давай. Bizuk televizor ovozni. O'tirishmaydi, sizlar bilan ishlab bo'lmaykan. Akron uzoq piching piching oladi. Gaz portlasa ham bum portlab ketadi. Shang'illab gapirlar. Ketma, isham bor. Eshon bu yoq tit qilib jigarasizda. Ginekologim chiqib oldi. Ishlang. Ketdik, ketdik. Давай, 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 давай. Ha? Bitta. Bitta baytamiz jo'natdik. Endi ikkinchi baytaga bitta masaj qilib olamiz. U Bitta naslli ho'kizimizni bo'yi kaltaroq. Mana. Ne bilamiz. Ustoz ustiga kulib chiqdi, opalar. Ketdi mana. Ikkinchi. Ikkinchisini jo'natyaptilar. Endi kuzatuvchilar hayron bo'lmaysizlar. Sal bo'y past ishlayapti bunga. Siltira qo'ymaganda pishirgan payt. Siltira qo'yganda u o'zim bo'laydi, alishba o'xshab. Tayyormisiz? Ketdik-ku. Ha. Giz-giz da, aytding-da. Ho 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 ho. Gız gız gız. Qaysi bu? Ha ha. Qani quyon ko'rsating-a? Hozir. Aha. Bir minut. Obbo. Давай. Ketdik-ku. Hoppa. Ikkinchi ris tayyor. Bu qizingiz erkalasangiz ham hech narsa qilmaydi. Ya. Biz hamma bo'lsa yeganim ko'taradi. Ketdi. Ana Eshon buvamiz oxiri tugatdilar. Ishini. 45 kunlikda natijasini bilamiz, xudo xohlasa. Nasib, xudo xohlasa. Inshaalloh. Bo'ldi, o'tir.